Allah, çok kelin yolga baht saadet tilaymiz. Mana shu baletar bayon, ayniqsa shu o'g'il akamizga biz bu yerda bir qadrdon akamiz. Abdurov Oliyov sizlarni juda faxrlanadigan insonlar edi. Bu akamiz orqali bu yerda mana kuyov bolam akalari Qodirjon akam, boshqa do'stlar bilan akalar bilan tanishib bir-ikki marta jakob olakandozni tuzini yedik. Ish qilib tinch bo'linglar, yaxshilik kunlar bo'lsin doim. Mana shunaqa kelib yaxshi kunlaringda xizmat qilib turaylik, hammalaringiz omon bo'linglar. Thank you.
yashnar qatorida burun qurib ketmasang bu kurash maydonida mag'rur g'olib ketmasang ming minglab yuraklarda mangu qolib ketmasang hayotim bor demagin hayotimiz hayotim bor demagin